Именно такими дюла жу тейшли, бу маалым отымыз. Буна шаны, хам біліш кере. Бәді бітті, чатты. Яма апы бар екен. Ама деді бәді, шерім етті. Тоғыз керек, бұны көні үші еккен болсыз. Ама қалат болы еккеніні. Такими дюлай маштарапты кіріс көрсет ардым, әншіден мен көрсетмей қойдым. Endilikda Rossiyadan O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikistonga katta miqdordagi pul jo'natmalarini juda ham oson yo'l bilan o'tkazish imkoniyatiga egasiz. Qanday qilib deysizmi? Buning uchun Mir Privilegi ilovasi sizning xizmatingizda. Siz Rossiyadagi eng yuqori miqdordagi pul o'tkazmalarini faqatgina bizda Mir Privilegida topa olasiz. Aytgancha, pul jo'natmalarini amalga oshirish vaqtida 120 Hayotbek Ahmedov promokodidan foydalaning va eng yuqori kurslarga ega bo'lish bilan birgalikda 100 rubldan 1000 rublgacha tejab qoling. Mir Privilegi, biz bilan hamma Sağ olsun. Bugün videomuzda juda ham ko'p musofirlar aeroport Hamadedovdan qilishimizni so'raganligi uchun inshaalloh bugun 21 sentyabr aeroport Hamadedovga yetib keldim. Faqat sizlardan iltimos qilaman. Ushbu videoga bitta like bosib qo'ying. Akalar bekarga mashq holatda bitta like bosib, podchasi tugmasini ezib qo'yinglar. Bugungi videomiz imkon qadar sizlarga bir qator tushuntirib beraman. Akalarim hozir videoda aylantirib, qaysi holatda birinchi marta kelayotganlar, ko'proq mana shu tarafda hozir akalar turibdi yo'lda bo'ylariga. Birinchi, ikkinchi, uchinchi kirish joyiga kelmanglar. 5-chi kirish joyiga borib o'tishinglar, so'rab qolgan bo'lardim, chunki lishni rasmiy hech kimga kerak emas. Mening dokument yo'llar uchun tegishli bu ma'lumotimiz. Xudo xolisa, bugun har doimgidek sizlarga manfaatli video qilib beramiz. Videolarimiz ko'proq chiqishi uchun, muntazam ko'rishinglar uchun, o'tkazib qo'ymasinglar uchun obuna tugmasini ezib qo'yasizlar. O'zbekchasiga endi aytib o'tayapman. Har doimda O'zbekim 20 dan bilet olish uchun ekrandagi nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Xudo xolisa, bismillah deb videoni boshladik. Xudo xolisa, bugun ham chiroyli video qilib beramiz. Ko'p vatandoshlarimiz mana shu holatda kirgandan keyin mana shu ikkinchi, uchinchi kirish joyiga taksilar tashlab ketadi. Metkani shu yerga qilib qo'yilgan bo'ladi, zakaz qilganlar taksi. Shuning uchun iltimos qilardim, sizlarga kirganlarda mana shu taraf parking 2 turibdi mana. Ko'ryapsizmi? Parking 2. Shu tarafga 5-chi kirish joyi bor. Shu tarafga to'xtab qo'ying deb aytinglar. Chunki mana bu yerda akalar turibdi. Mana ko'rib turgan bo'lsanglar, i bu tarafda ham adashmasam tekshirayotdi. I mana shu mashina haqida o'tkazib sabab ma'lumot berib ketdim. Kirganinglarda bilet olayotganlarda 15 minutdan uzoq bo'lib kelsa 4000 rubl to'latadi. Qiz tashab chiqaman deysizlar. Mabodo vaqtingiz yetmay qolsa mana shu mashinalar olib ketib qoladi. Mayga qo'yib ketgan bo'lsanglar mana qilib. Olib ketib, shtrafdan keyin olib borib beradi, 6000 rubl to'lab olib chiqasizlar. Shunday gaplar. I avtobuslar metro Damadedovdan keladi. Mana shu ko'rib turgan avtobuslar metro Damadedovdan keladi. Keyin metrodan chiqib avtobusga kelganlardan keyin bu yoqqa yurmasdan aytib o'tgan, lekin trotuar bilan mana shu cheka bilan to'g'ri chiqsanglar bo'lar. Men hozir qator o'tib ko'rsatib beraman. Xudo xolasa. Ko'p turganlar aeroportdami dedi, hammasi ishlayapti. Chotki yomon akalarni aytib qo'ygan sababim, qo'rqitib, vahima qilishmas, prosta lishni rasot qilmanglar deb ma'lumot berib o'tib ketyapti. Shuningdek bir narsani aytib o'tmoqchiman. O'zi 99% odam meni qo'yayotgan videolarimni to'g'ri qabul qiladi. 1% negativlarga bitta chiroyli tushuntirib o'tmoqchiman. Qo'yayotgan videolarimni, ya'ni sizlarni qo'rqitib, bugunda qandaydir bir vahima qilish emas. Prosta meni videoyim orqali sizlar birinchi marta qaysi aeroportda uchayotgan bo'lsanglar, nima holat bo'layotganini va dokumenti yo'q insonlarga bu yerda deport yo zapret yoki qanaqadir vahimali narsalar bo'lmasini sizlarga oldindan tushuntirib o'tmoqchimanki, kimdan-kim birinchi marta qaysi aeroportda uchayotganingizni 3 oy qilmagan, 1 yil qilmaganmisiz, misol dokument. Biz aslida qilishimiz kerak, lekin uchib ketayotgan paytda bu just strashli narsa emas. Bu meni fikrim. Qandaydir akalarimiz bo'lsa, shu 1% negativlar bo'lsa, yozib qo'yinglar, "Uka, sen yolg'on gapiryapsan" deb. Chunki buna holatlarni men o'zim lishni ko'rib, ishtirok etganim uchun aytib o'tyapman. Aynan, nima dedi bular, Sheremetyev, Zhukovskiy yoki Vnukovni uchayotgan bo'lsangiz, iminni uchib ketayotgan bo'lsangiz, bu strashli narsa emas. To'g'risi, bu narsani hamma bilishi kerak. Bilmaganlarga shu ma'lumotlarimizni yetkazib qo'ysanglar xursand bo'lardim. Ya'ni Hayot Bahmedov, O'zbekim 24 aviakassani asosan aytini, tomoshtir admini
qo'yayotgan videolari xalqimizga faqatgina foyda keltirish uchun, bilmagan narsalarni shu kanaldan o'rganish uchun muntazam video qo'yib boraman. Ya'ni huquqni vahima qilishma. To'g'ri, obloshkalarim jinday noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin. Yomon akalarni ko'rsatib qo'yishim mumkin. Qanday sallohasi boshqacha bo'lgani bilan ichiga kirganingizda sizlarga bir manfaatli video qo'yib beramiz. Oddiy, chiroyli qilib yozib qo'ysang, u narsani ko'rmaydi deb inson. Sal endi to'g'ri qabul qilasizlar. Tan olaman. Bo'rtiribroq obloshkani qilganimiz bilan ko'p inson kirib ko'radimi? Sinash manfaatli, foydali narsa ekan deb yaxshi fikrlar yozib chiqadi. Chunki kommentariyani o'zingizlar o'qinglar. 99% odam faqat yaxshi fikr yozgan. Hozir bu qatda aylantirib, sizlar imminni mejdarot yeringizlar O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston reyslari qayerdan uchishini bir qator ko'rsatib o'taman. Ichkaridagi holatlarni bir qator ko'rsatib, qaysi aviakompaniya qaysi to'g'ridan uchadi va kelganingizda bagajingizni obязательно to'g'rilab olinglar. Imminni Uralda uchayotganlar uchun bu foydali bo'ladi. Chunki yaqinda Uralda bagajda emasdi. Muammo bo'lib bir musofir akamizni ichi puning holat bo'ldi, o'zingizlar ko'rdinglar, ommaga chiqib ketdi. Endi bu haqida men gapirishim ham shart emas, o'zingizlar bildinglar. Xullas shuna gaplar akalarim, chiqarayotgan videolarimni to'g'ri qabul qilasiz degan umiddaman. Xullas ko'rib turganingiz mana shu 5-chi kirish joyi. I taksida kelganlarda 6B, 6A degan joyga to'xtab qo'ysa, juda ham zo'r bo'ladi. Mana shu yerga to'xtaladi, yangi kirib ketaveradi ichkariga qarab. Xudo xolasa, inshaalloh ko'ngil to'q qilaverasizlar akalarim. Hammasi yaxshi deb o'ylaymiz. Xotos ko'rsatib o'taman. Parking ikki tarafni ko'rsataymi, nima deysizlar? Ko'p dokument yo'qlar, mana shu tarafda kirishni ko'rsatardim, anchadan beri ko'rsatmay qo'ydim. Mana shu holatda kirib oldik, hammasi yaxshi, bir qator tushuntirib o'taman. Mana shu birinchisi S7, Inandaroqda Qonoqshat aviakompaniyasi bor ekan. Ikkita aviakompaniya, ikkita sraz o'tib ketiladi. Bundan keyingisi Uralsk aviakompaniya. O'zbekiston havoyo'llari bor. Registratsiyani o'tib bo'lganlardan keyin xolislar bu tarafdan chiqib ketsanglar bo'ladi, xolislar mana shu X kadr bilan chiqib ketsanglar bo'laveradi. Nima gaplar? Hozir bagaj bo'yicha bitta ma'lumot berib o'taman. Shu yerga kelib ko'p akalarimiz so'rayotgandi-ku, bagaj qatta tekshirsak bo'ladi, bepul joyi deganlar uchun. Ko'rib turganingiz bepul joy. Mashinadan to'g'rilab olsanglar bo'laveradi. O'zbekiston havoyo'llari stoykasi mana shu yerda. Kech paytki kunduzgi reys bor. Hozir 602-chi reys 38 registratsiya bo'ladi. Uralsk aviakompaniyadan bugun O'shga qarshiga bir Xo'jandga bo'layotgan. Mana shu ikkita hozir paytda registratsiya bo'layapti. Shu bor ma'lumotlarimiz. O'zbekiston havoyo'llariga lichniy bagajga to'lov joyi mana shu joyda 223 224-chi kassaga borib to'laysizlar. Bepul, haqiqatan ham bepul mashinaga borib, bagajlar to'g'rilab olib, imini Uralda tushayotganlarga tegishli. Ketirmaydi, savatchaga to'g'rilab olasizlar, tushmasa borib bagajlar to'g'rilab, sekin kelsanglar bo'laveradi. Qatay hammasi ko'rib turganlaringiz zo'r. Bundan keyingisi aytib o'tgan Qonoqshat S7. Mabodo tushunmasanglar, ma'lumot olish uchun uydan bir qator ko'rsatib o'taman. Tushunmasanglar, mana shu yerga kelasizlar, yangi tabloga qarab, ya'ni ekrandagi reyslarni bemalol tafosilar bo'laveradi. Bugungi kun 21 sentyabr 19:18 olinayotgan syomka. Registratsiyadan chiqqanlaringizga mana shu taraf bilan chiqib ketsanglar ham bo'laveradi, pasport kontroliga. Xolsanglar bu taraf bilan chiqib ketsanglar ham bo'laveradi, pasport kontroliga. Bu yerda bitta chapda yomon opa bor ekan. Yomon akalaringiz obrolar ham bor ekan. Xullas, ko'rib turganlaringizdek, bugun havoyo'llarini bitta misol tariqasida keltirib tushuntirib o'tib ketamiz. Misol tariqasidan O'zbekiston havoyo'llari 3-chida turibdi. Toshkent 602-chi reys 173dan 177-chi stoyka. Registratsiya ochiq ekan. 23:00:03 ketay ekan. Ko'rib turganlaringizdek, mana shu registratsiya bo'layotgan 602-chi reys imminni Toshkent. Ashiddan o'tasizlar. Registratsiyadan o'tib, yengil chiqib ketaverasiz. Ot tepada pasport kontroli nima holat bo'lar ekan, ko'rsatib beraman. Qaysi holatda chiqqanlaringa pasport kontrolni ko'rsatuvchi tinchmi degan akalar uchun ko'rib turganlar hammasi joyida. Hozircha hech qanaqa yomon aka yo'q. Jigarlar hammasi yaxshi. Qo'yayotgan videolarimizni obязательно bir qator ko'rib, qayerdan kirish kerak, pasport kontroli chiqish kerak. Shu holatlarni ko'rib bo'lsanglar xursand bo'lamiz. Albatta, bu videoga hali ham obuna bo'lmaganlar yoki like bosmagan insonlar bo'lsa, bosib ko'ringlar. Sizga o'xshagan yaxshi insonlar yetib borishiga yordam bo'ladi. Aeroportga taksi xizmati haftada 3 kun shaxsan o'zim bepul xizmatdaman. Faqat Instagramdan yozgan insonlarga javob berib o'zim olib borib qo'yibman. Taksi xizmati uka ham har kunga bormi deydiganlar uchun ekranda turibdi. Akamizga gaplashsa qilasa, xudo xohlasa qo'ldan kelsa sizlarga xizmatda bo'ladi. Inshaalloh bugungi videomizda sizlarga foydali bo'layotgan bo'lsa xursandman.